Amin. ChatGPT men Yandexman qanchada ko'karsam bo'ladi? Elite vaflilaridan sotib olsan kokarasan. Unda bugun pul ishlab erit vaflilarni olaman. ChatGPTni aytganini qilib erit vaflilardan oldim. Ilon ko'karib ketdi. Ochib ko'ramiz, ichidan nima chiqarkan. Tili kerak, pul kerak menga, pul. Pulim ko'payib ketsa qizdan ajal bo'laman. Chiqdi. Shuncha pul chiqdi, oxiri san yema. Barakasi bo'ladi. Endi qorni ochdi, yema. Pul shirinsa o'zi ham shirin ekan-ku. Faqat buni ichida 5000 chiqyapti. Dollar yo'q ekanmi? Voy, 5000! Voy, yurgan-ku. Buni ustozimga beraman. 10 000 chiqdi. Barda cho'kaman, to'lib ketdi. Endi seyf olaman o. Popkorn ichidan nima chiqarkan? 2000 chiqdi. Hayot zo'r ekan, qochib bersam bo'ldi ekan-ku. Voy. Bo'yib ketdim. 5 ga 5 25. Uy. 10 000. Va zo'r narsa ekan, pullari ham chiqarkan. Endi eritga ishga kiraman. 10 000. 15 000, 75 000, 100 000, 127 000. 127 000 bir kunlik mani Yandex'im.